ushbu darsimizda do'stlar biz siz bilan burchaklarni tasvirlashni o'rganamiz bu juda qiziq eshitilyapti to'g'rimi o'zim ham ozgina hayajonlanib ketyapman albatta burchaklarni tasvirlash bu san'at <laughs> ha demak ko'rib turganingizdek burchaklarimizning barchasi bu yerda rediallarda berilgan va ular musbat musbatligini aytib o'tayotganligimning sababi esingizda bo'lsa musbat burchaklar soat millari yo'nalishiga qarshi ochilar edi demak mana bu bizning pushti rangdagi o'qimiz soat millar yo'nalishiga qarshi ochiladi agar manfiy bo'lganida edi pastga surilgan bo'lardi mana shu o'qimiz mana bu manfiy burchaklarni tasviri demak pastga qarab suriladi burchaklarimiz biroq bizga hozir manfiylik kerak emas chunki barcha burchaklarimiz musbat va biratolasi darsimiz davomida mana shu burchaklar qaysi mana bu yerdagi to'rtta chorak ning qaysi biriga mansubligini o'rganib belgilab chiqamiz birinchi burchagimizdan boshlaydigan bo'lsak uch pi taqsim besh bu yerda burchagimiz mana bu pushti o'qimiz aylanib aylanib mana bu yerga kelsa u pi taqsim ikkida to'xtagan bo'ladi qarang agar bu yerda uchning o'rnida ikki yarim bo'lganida edi ikki yarim hozircha ikki yarim pi taqsim besh deb yozib turaman ikki yarim taqsim ikki yarim taqsim besh bizga bir taqsim ikkini beradi va ikki yarim uchdan kichkina ya'ni mahrajlar bir xil tepadagi suratlar esa biri ya'ni ikki yarim kichkina bo'lyapti uchdan keling yozib olamiz kichkina uch pi taqsim beshdan ya'ni ikki yarim pi taqsim besh kichkina uch pi taqsim beshdan buni hammasini tushunib yetdingiz va men bemalol bu yerda ikki yarim bilan beshni ikki yarimga qisqartirib bu yerda ikki qoladi deb yozib olaman ikkini teparoq yozay ozgina ikki qolyapti bu yerda va albatta uch pi taqsim beshimiz bizda nima dan kichkina bo'ladi p p dan kichkina albatta bu yerda yana besh yana besh bor agarda besh mahrajga ega bo'lgan yani ifoda hosil qilsam bu yerda hammasi tushunarli bo'ladi ya'ni uch pi taqsim besh kichkina besh pi taqsim beshdan albatta uch beshdan kichkina shuning uchun va bu yerda beshlarni qisqartiraman bu yerda pi qoladi demak do'stlar bu burchagimiz 3 pi taqsim besh burchagimiz pi taqsim dan katta va pi dan kichkina ekan bu nima degani bu degani burchagimiz ikkinchi chorakda yotadi bu yerda pi taqsim ikkimiz bor mana bu yerda pi bor burchagimiz aylanib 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 emas mana bu yerdan ochilishni boshlaydi va pi taqsim dan o'tadi taxminan mana bu yerda to'xtaydi demak uni tasvirlab olamiz mana bu yerda uch pi taqsim besh burchagimiz joylashgan bo'ladi keyingi burchagimiz ikki pi taqsim yetti albatta bu burchagimiz shundoqqina ko'rinib turibdi pi taqsim ikkidan kichkina chunki mana bu yerda uch yarim bo'lganida edi u qoq pi taqsim ikkiga teng bo'ladi biroq uch yarim ikkidan katta ekan ya'ni ikki yarim uchdan ikki yarim uch yarimdan kichkina ekan u pi taqsim ikkidan kichkina bo'ladi yozib olamiz ikki pi taqsim yetti kichkina bo'ladi pi taqsim ikkidan va bu burchagimiz agar men sizga mana shu mana shu chizmamiz aylanamiz ichida joylashgan bo'lganda edi noldan boshlab gacha bo'lgan masofa ya'ni kattalik burchakning kattaligi aylanamizning yarmi bo'lgan bo'lar edi to'g'rimi -mə? demak men hozir sizga mana shu yarim aylanani yarimta aylanani yettiga bo'lib uni ikkitasini olib burchagimizni chizishni ko'rsataman demak yettiga bo'lib olamiz uni taxminan mana shunday qilib birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi va oltinchi chiziqlar demak bir ikki uch to'rt besh olti yettita bo'lak hosil bo'ldi biz pini yettita bo'lakka bo'ldik va uni uni ikkitasini olamiz mana buni olamiz ana shunday demak biz mana bu ikkinchisida to'xtaymiz burchagimiz mana shunday ko'rinishda bo'ladi va mana bu uh, yordamchi chiziqlarni keling o'chirib tashlaymiz mana bu yerda demak to'xtaydi hammasini tushunib oldingiz ikki pi taqsim yetti mana shu chorakda yotadi va mana shu yerda to'xtaydi demak ikkinchi yo'q birinchi chorakka mansub ekan burchagimiz to'g'rimi yozib olamiz birinchi chorakka mansub bu yerga ham keling ikkinchi chorakka mansub deb yozib qo'yamiz buni biz avval ko'rib chiqdik endi esa uch radian do'stlar uch radian bu yerda pi qani bizga noodatiy holat xo'sh bu qanday burchak bo'ldi deb aytayotgan bo'lishingiz mumkin hozir hammasini tushuntiraman uchta radian nima axir pi ham sonku do'stlar bunday o'ylab qarasangiz pi ham son va u uch butun yuzdan o'n to'rtga teng taxminan va pi radian deb yozganimizda pi radian deb yozishni o'rniga uch butun yuzdan o'n to'rt radian deb yozishimiz ham mumkin bo'ladi radian va ko'rib turganingizdek uch butun yuzdan o'n to'rt radian uchdan katta katta uchta radiandan deb yozib olamiz radian va albatta uchta radian bizda pi taqsim ikkidan pi taqsim ikki radiandan radiandan katta bo'ladi demak uchta radianimiz uch radianimiz pi taqsim ikki va pi orasida yotar ekan yana to'g'rimi va u taxminan mana bu yerda joylashgan bo'ladi ya'ni ga yaqinroq nol butun yuzdan o'n to'rt radian yetmayapti pigacha ga yaqin joylashgan bo'ladi va chizmamizda ko'rib turganingizdek mana shunday qilib joylashtiramiz bu burchagimizni demak u ikkinchi chorakka mansub bo'ladi buni belgilab qo'yamiz ikkinchi chorakka mansub